Eng arzonda sizlarga arzon narxda 2023-yil zo'r Damas ko'rsataman. Holati yaxshi ekan, краска lari top toza ekan, 13 ustki balonigacha bor, metan gazlarigacha bor. Xo'p, тонировка larigacha hammasi chiroyli qilib qo'yilgan, salonlari полный кожа bo'lgan ekan, hamma yog'ini bir tekis qilib qildirib qo'yishgan ekan. Holati juda ham zo'r, mana qaranglar. Salonlarni ham полный anaqa приятный qilib, hamma yog'ini кожа li qilib, tepalarigacha кожа li qilib qo'yishgan, relyongacha solib qo'yishgan. Holati yaxshi. Metan gazlargacha bor, mashina шумка bo'lgan ekan. Bemalol proyekt tekshirib olishingiz mumkin. Mashinachi manimcha полный шумка bo'lgan, mana qaranglar. Ichlari bilan, teglari bilan, yo'llari bilan hamma yog'i шумка bo'lgan. Mashinani hech qanaqa ishi yo'q deyaptilar, maza qilib haydagan mashina deyaptilar. Bemalol ko'rib ko'rsatib proyekt tekshirib olishingiz mumkin. Hech qanaqa aybi nuqsoni yo'q. Краска si top toza deyishyapti. Bemalol tepasiga kelib baraka qilsanglar bo'ladi. Bu mashinani sizlarga eng arzon kanalimizda maza qilib olib haydashingiz uchun 5750.